Do'stlar, mana hozir Crowley FC Mobile o'yinimizga do'stlar, mana man yaxshi aniq qilganman bunda. Albatta, man o'ynaganman bu o'yinni. Shuning uchun menga ko'proq и bugun open pack ochishim mumkin, bolalar. Xudoga shukur. Sizlar uning uchun kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Xo'p, bolalar. Keyingi videoda kutinglar, jonglyor qilish bo'ladi keyingi video. Xo'p, mana bizga nimadir chiqib qoldi. Pochta qanaqadir сообщения ni ko'raylik. Match da tushunarli. Подарок beryapti bizga qanaqadir. Nunes подарка. Bizga mana qaranglar, unaqa zo'r demayman odamlarimni, mana shunaqa, mana shu odamlarni yutganman. Bizda eng ko'pi mana вратарь bilan keyin mana bu PZda o'ynaydigan qanaqadir ismi Mineguzami shunaqa odam, короче, mana нападающий bizda hamma bilgan Real anusi, ya'ni birinchi нападающий da o'ynaydigan odam Mbappe bor, bolalar. Hop, mana bitta odam anularni olamiz. Bo'ldi. Hop. Xo'p, bolalar, 14 million pulim bor. Nima qilamiz? Bitta anu bor banda, bitta reja bor. Короче, hozir мой игроки mana bilan sotmoqchimanda, bolalar, hozir pastga tushib olaylik. Mana bilan hammasini sotish kerak. Qaranglar, mana shuni orqasidan mana 14 million yo'q oldi, mana 6 million keldi уже, bolalar, mana. Mana bu yerda Husanov yozib ko'rganman. Man куплено bo'ldi, mana купить qildim. Lamin Yamal. Lamin Yamal. Yaxshi. Lamin Yamal bor ekan bizda. Xo'p, bizga bu мой список bir bola, короче, bolalar, men bilmayman buni. Xo'p, мой игроки ga kirib, bularni sotmaymiz hozir biz. Mana bularni qilsa bo'ladi. Hozir biz open pack ochamiz. Da, open pack ochamiz. Sizlar yaxshi to'g'ri eshitdinglar. Hozir qayerdan edi? Bittadan open pack ochsa bo'lardi. Обмен damidi? Bilmayman buncha. Magazindamidi? Do'stlar, man unaqa mana shu yerda, mana shu yerda, mana shu yerda. Mana bitta bo'ladi, bolalar. Mana 500 ga mana ketdi bitta. Omad tilab turinglar, ilohim. 1 2 3 ketdi, mana ochdik. Mana shular tushdi. Ko'rganinglardek bizga. Xo'p, bizga 100 ming pul tushdi hozir. 100 ming pul. Xo'p, mana 20 million bo'ldi. Qaranglar, endi bu yerdan bizni nimaga anunimiz yetadi, bilasizlarmi? Bizni Salohga pulimiz yetadi. Salah deb yozib поиск beramiz va 20 millionga Salah hoziramiz. Xo'p, mana shu yerda 20 million Salah bor. 20 millionga bormi Salah? Xo'p. 20 millionga emas, 60 millionga и 41 millionga bor ekan bizda Salah. Xo'p, bo'lmasa mana bu qanaqadir Saloh bor ekan. Mana Salah Edina degani shundan olamiz, bolalar, bo'lmasa. Bo'ldi, bitta bosamiz. Mana ketdi, подтвердить. Bo'ldi. Biza bu o'yinchini sotib oldik. Bo'ldi, endi klubimizga kirib, klubimizni kuchaytiramiz. Xo'p, mana klub. Xo'p, bundoq qilamiz. И o'sha o'yinchini topamiz. Xo'p, Saloh Eddin. Bizda albatta Messi bor. Messini bilmagandan o'zim topib olganman, короче, bilmaganman topish. Вообще mana Lahim Nunes boyagi tushgan o'yinchi bizga. Xo'p, bu yerda PZda o'ynayotgan bu. Что-то bizga Saloh Eddin degani tushmabdi. Manimcha mana bu yerda bo'ladi. U sotib olganman-ku man. Mana yerda bo'ladi, adashmasam, mana pochtada. Saloh Eddin degani mana. Скрытый новый. Bizga что-то Saloh Eddin deganini bermadi. Bolalar. Saloh Eddinni bermadi bizga. Qayerdan sotib oldik? Мои заявки danmi? Bo'ldi, получить игроки, mana и получить игроки, Husanovni ham oldik. Xo'p, mana endi kiramiz va botga bosib, Saloh Eddini LZda o'ynarkan, LZda mana shuni kuchaytirib yuboramiz. Ana 97-уровень bo'ldi bizniki. Xo'p, mana 97-уровень уже bizda. Xo'p, endi yana bizda odamlar bor, o'shalarni ham almashtirib yuborsak, PZga, PZ, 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 PZ. A, bunda 101 o'yinchisi o'ynarkan. Xo'p, mana bu Mbappeni anavi qilaylik-da, bolalar, hozir ko'taraylik-da kuchini. Mana Son нападающий da o'ynarkan bunga. Zamin bo'ldi. Mbappe, Son и что-то noto'g'ri. Mana повышение ранга. To'xtanglar, Mbappenikini ko'taramiz hozir. Mbappe qani bizda? Mbappe, Mbappe, Mbappe qanisan? Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mana shu qatorlarda edi Mbappe, Mbappe emas, Mbappe. Mbappe, Mbappe. И bo'ldi. Chouameni, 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 Chouameni. Xo'p, что-то topolmayapmiz, bolalar, biz uni. Husanov, Husanov yo'qmi shu yerda? Husanov, Husanov. Husanov. Mana Husanov. Bu Lensda o'ynagan ekan, bolalar. Lensda o'ynamayapti hozir. Xo'p, kimni ko'tardi? Yo'q. Yo'q odam. Xo'p, buni o'rniga qo'yamiz Mbappe. Mana Mbappemiz. Shuncha pastga qildirdim bolalar shuni. Undan ko'ra bunday qilib Больше ранга Manchester yana подтвердить. Mana 94 ga o'tadi bizniki. U uy 94 bo'ldi dali. Mbappe bizda bo'ldi. Na bo'ldi. Mbappeni qo'yib oldik. Endi bitta o'yin o'ynaymiz sizlar bilan. Bitta, ya'ni играть Division Rivals. Высота ga o'ynaymiz. Yo'q, высота ga o'ynamaymiz. Biz равная игра o'ynaymiz. Real bo'lamiz. Sanga bitta maslahat Real bilan. И aytgancha, bolalar, anu pastga oshib ketinglar. Sizlarga Realmi, Barsami? Uh, uni anulari kuchli ekan mana. Mana bu защита ikkalamizda bir xil ekan, lekin ataka anulari kuchli ekan. Hozir odamlarni birma-bir tekshirib ko'ramiz. 94 yaxshi bo'ladi. Xo'p, bizda 97-o'rin, hozir ko'rdinglar. Men buni mana pastdagi Saloh Eddine degani bizni animizni ko'tarib berdi. Mana Saloh Eddine mana bitta bunday qilib buf bolalar qo'ydi. Ushamaysan, братан. Mana bitta Jonson, Johansonmi? Ha, shunaqa ekan. O'shani olganman, короче, Saloh Eddinmi? A, Veman o'rtaga qo'yganman bu o'yinchini. Yo'q, o'rtada boshqasi. Ay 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 ay. Penaltilar seriyasi Real bilan ochkolarni qura olib Real bilan o'ynashman, senga bitta maslahat. Bunday qilib Andre. A, bu yangi olgan futbolchim. Senga bitta maslahat Real bilan. Menga shaxsan Real, chunki Barsa Realni ko'p marta yutdi-yu уже. Baribir menga eng yoqqani Barsa bilan Real 11-1 bo'lgani. Chunki 11-1 bo'lmagan, unaqa bo'lmagan, просто bu anu Photoshop deb yozishgan, u 11-1 bo'lgan, do'stlar. A, bizda hozir shtraf. Lekin nimaga? Yaxshi. Nima qilib? Qaranglar, bular hozir gol urish imkoniyatimiz bor. Gol urish imkoniyatimiz bor. Palmer bor ekan. Ronaldinho bor ekan. Bizda ham Ronaldinho bor. Manga nima? Xo'p, bizda birinchi manimcha Mbappe uradi, yo'q. Yo'q, Mbappe urmadi. Короче, ataka ezashda qo'ydi bizdan. Короче, mana kim Cavani ekan. Hop, pas olib qo'ydi baribir. Borussia Dortmund bu. Kim? Bo'ldi, hop. Hop, son. Son bizda ham bor, братан. Anaqa aniq tashlama. Deydi vallahi. Deydimi? Deydimi, yo'qmi? Yo'qmi deydimi? Buf. Qaranglar, bo'ldi. Yaxshi. Mana bu Salah Edine degani yaxshi. Bilmayman nimaga yaxshi, lekin mana shu zashtani yaxshi himoya qilar ekan. Jude Bellingham olayim bola. Aninga. O'rtaga. Nima? Yarim himoyaga. Gol, bola, gol. Gol, нападающий Mbappe. Gol, mana gol. Mana shu gol. Vlahovic bor ekanmi deyman. O'ziga o'zi jinnilik qildi-yu buni. Menga nimadir qilmoqchi edi, o'zi nimadir bo'lib qoldi. Palmer, Mbappe, qaytarib yubordi. Ronaldinhodan ketdi, ana chiqib ketdi. Xo'p, bunday qilamiz. Xo'p, Xo'jint. Xo'p. Buf. Rodrigo Real bilan Mali City Barsa bo'l. Ochkolarda biri bo'l. Vay, Udar berib mana do'stlar knopkasiga. Men DLSni ko'p o'ynaganman-da bolalar. Bu endi kirib kelishim mana necha kun bo'ldi? 3 kunmi bo'ldi-da kirib kelganimga. Mana shunaqa anu yig'oldim yurib. Palmer. Assalomu alaykum. Palmer brat. Yaxshi. Shu kal bratam vashshe zo'r to'satdi-da. 101li anularni to'satdi. Bular nima bunga? Ochkolarda bir Mali City. Yes, bo'ldi, hammaga xayr. Biz yutdik bugun Borussia Dortmund. Keyingi videoda DLC o'ynaymiz degan umiddaman. Hammaga xayr. Bugun sizlar bilan Mirzakambar futbol bo'ldi.